Assalomu alaykum, aka-bola, qandaysizlar? Hurmatli o'quvchilar, aziz yurtdoshlar, ko'plab o'quvchilarimiz so'rashadi, azizbek, bu mashinaning arzonligi qurib ketganmi, deyishlar aniq. Bugun mana shunday deydigan insonlar uchun akalarimiz maxsus o'quvchi videorolikni tayyorladik. Albatta, bu videorolikimiz hammasidan ham o'zgacha va boshqacha bo'ladi. Chunki avtomashinalarning eng arzonlarini, saralarini sizlar uchun maxsus tayyorlaganmiz, har doim edik. Video rolikni ko'rayotganingizda qo'lim mana shunday qilib bo'lganda bitta bo'lsa ham yanada chiroyli turadi akajonlar. Agarda xohlasangiz, azizbek, bu pul ham qimmat narxni o'g'li deydigan bo'lsangiz, men sizlar uchun agarda kommentariyadan fikringizni yozib qoldiringlar, bizga qimmatroqdan ham ko'rsat deydigan bo'lsangiz, akajonlar, undan ham qimmatlari aksincha bo'lyapti, undan ham ko'rsataman. Lekin mana bu narxlar eng arzon narxlar akajonlar. Bizda ham qachondir mashina narxlari tushib ketar, ana shunda bu konserva bankalarni turib tashlab turib yana markalarni minadigan mahallar ham keladi. Shuning uchun xudo xohlasa mana bu narxlarimiz o'rtacha yana kelishiladigan mashina bo'ladi. Xo'p, nima demoqchi edim? O'sha eng qimmat mashina narxlarini ko'rsatgan akalarimizga xohlasa eng qimmat mashina narxlari deb ham bitta chiroyli video syomka qilishim mumkin bo'ladi. Albatta, bugungi videorolikni ko'ringlar, hurmatli o'quvchilar, o'zingiz yoqtirgan avtomobildan birini bemalol shunday telefon qilib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Har doimgidek patentchilikda turgan o'quvchilarimizga, musofirda ishlab bizni kuzatayotgan insonlarga, qolaversa o'sha karantindagi insonlarga ham o'zimizni nomimizdan salom tabriklarimizni yo'llaymiz. Karantindagi akalarimizga tezroq Alloh taoloning shifo berib turib, tuzalib, biz singari bemalol ko'ngil xotirjamlikda oila davrasida yurish ana shu insonlarga ham nasib bo'lsin. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holatda bugungi videorolikni boshlayman. Bir narsani aytishdan chiqib, uzr so'rayman. Aka-bola, kimga qanday mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Azizbek, bizga Nexia kerak, yoki bo'lmasa Damas avtomobillar, Lacetti, Gentra, Cobalt, Malibu, vertolyot kerak bo'lsa ham, shuni kommentariyada yozib qoldiringlar, aka-bola. Xudo xohlasa, ana shunday avtomobillarni biz ko'rsatishni davom ettiramiz. Har doimgidek yana bir bora barchangizga yaxshi kayfiyat, biz videorolikni boshladik. Söz kurku maqol, yigit kurku soqol. Sog'savdo.uz internet magazini o'z xaridorlariga bepul maskalarni taqdim qiladi. Soqolingiz, sochingiz chiqmagan bo'lsa, minoxil vositasini 2 qo'shni olib foydalaning. Qalin bo'lib chiqmaydigan bo'lsa, pulingizni 100% qaytarib oling. Bir oy ichida olmasangiz, bir oy ichida sevinmasangiz, pulingizni 100% qaytarib olasiz. Sog'savdo.uz internet magazinida bo'yishtiradigan, semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqaradigan, erkaklarda ushlab turuvchi urinagigi muammolar bo'ladigan bo'lsa, hammasiga yechim bor. Demak, qadrdonlar, Lacetti avtomobildan so'ragan obunachilarimizga. Bizdan har qanday avtomobillarni ko'plab obunachilarimiz so'rashmoqda, biz mana shu avtomobillarni ko'rsatishda davom etamiz. O'zingiz so'ragan avtomobilni cho'ntak boblarini bizning kanalda, ya'ni Avtolam kanalda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, do'stlar, Lacetti avtomobildan so'ragan obunachilarimizga. Avtomobil 2009-yilda ishlab chiqarilgan, sostenalari yaxshi holatda. Avtomobilning narxini 6900 dollar aytishmoqda. U barchasi kelishilgan holatda. Yurgan kilometrga keladigan bo'lsak, avtomashina 237 000 km yurgan, sostenalari yaxshi bo'ladi. Ichki salonlarga Kenworth magnitofonlar, uzr adashib ketdim, Goner magnitofonlar hamda 100 talik metan gazlar ustunovka qilingan. Avtorosot yemaydi, konditsioner, gidravlika hammasi yaxshi bo'ladi. Avtomobil o'zimiz nomimizda hech qanday chopboqlarga kaltak bo'lmagan, qiziqqan insonlar telefon qilinglar, kelishtirib beraveramiz narxlardan deyishdi. Egalarining telefon raqamlari esa ekranning o'ng qismida chiqadi. Yana telefon qilib kelishingiz mumkin bo'ladi. 99 kodi bilan 840 54 45 telefon raqamiga telefon qilib kelishingiz mumkin. Avtomobil Toshkent shahrida joylashgan, bemalol telefon qilaveramiz. Demak, qadrdonlar, Cobalt avtomobilini mana shunday chotki holatdagisidan navrot qilingandan so'ragan insonlar uchun yana bitta Cobalt avtomobili ochig'i o'zimga ham ishim tushib qoldi avtomobilga. Do'stlar, xullas mana shu avtomashina 2020-yilda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiya. Narxi 12 000 dollardan kelishtirib beraveramiz deyishdi. Ichki salonlarini qarang buni. Malibu Rule, qolaversa sedanlarni ham Malibu sedanlargacha qo'yib qo'yilgan avtomashina. Eng qizig'ini aytganda, narxi 12 000 dollar kelishtirib berishaveradi, hech qanday kraska tushmagan avtomobilga, bor yo'g'i 10 000 km yurgan 4-chi pozitsiyadagi Cobalt avtomobili. Qolaversa oyoqdagi mana bunday poliklarimizdan tashlab qo'yilgan saka diskasining o'zi ham 400 dollar turadi.
avtomobil çok ko'rangda kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, ekranda, ya'ni egalarining telefon raqamlari chiqadi, bemalol telefon qilib kelishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, telefon raqam 90lik kodi bilan 007-0507. Agentsiyani boshqargan orqalarimiz. Bemalol telefon qila olasizlar, narxni olsan kelishaverasizlar. Lekin avtomashinaga vobshim gap yo'q. Yana bitta chotki Lacetti kuruzli avtomobilni sizga havolangizga taqdim etamiz. Hurmatli obunachilar, avtomobil 2009-yilda ishlab chiqarilgan mexanik korobka. Rangi oq rangda. Oldiga abisovkalar qo'yilgan, balovlari yangi, ichki salonlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, dahshat holatda. Avtomobilning sastanalari ham yaxshi holatda. Kimda-kim qiziqsa, avtomobil 105 ming kilometr yurgan, narxi esa 9500 dollardan kelishtirib berilaveradi. Ochiqni aytganda juda ham komfort avtomobil. Agarda narxi ma'qul kelgan bo'lsa, yana telefon qilib egalari bilan kelishishingiz mumkin bo'ladi. 9.5 ming dollardan kelishtirib berishaveradi. Telefon raqamlari 99 kodi bilan 544-70-75. Mana shu telefon raqamlariga telefon qilib, yana narxidan kelishaveramiz. Variantga berilmaydi, faqat realni oladigan insonlar telefon qilishlarini iltimos qilishgan. Demak do'stlar, hozir ko'rsatadigan avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Do'stlar, avtomobilning narxi 7300 dollardan kelishtirib berilaveradi. 2013-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 189 ming kilometr yurgan. Avtomashinaning ichki salonlariga chexollar kiygizilgan hamda rul o'rnatilgan mashina. Cruise controller hammasi rulda. Xo'p, yurgan kilometrini 189 ming dek ko'rishingiz mumkin. Avtomobilga sakka disk o'rnatilgan va banana stop faralardan qo'yilgan. Xo'p, sastanalari yaxshi holatda, narxni o'zib barchasi kelishilgan holatda. Telefon raqamimiz esa 90lik kodi bilan 346-1950. Biz bundan keyin yana Nexia yoki Lacetti avtomobillardan, Damas avtomobillardan ko'rsatishda davom etamiz. Demak do'stlar, Lacetti avtomobildan so'ragan kelarimizga. Yana bitta Lacetti avtomobili qora rangdagimizdan 2009-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, sastanalari chotki holatda. Bu avtomobil ham Toshkent shahrida joylashgan. Narxiga keladigan bo'lsak, 6700 dollardan kelishtirib beraveramiz deydi. Avtomobilning sastanalari hammasi yaxshi holatda. 195 ming kilometr yurgan avtomobil 2-chi pozitsiya. Lekin odamlar ko'ziga tashlanib turibdi. Balonlari, to'rtta balonlari yangi avtomobilni hech qanday udar kaltaklari bo'lmagan. Yurgan kilometrga keladigan bo'lsak, 195 ming yurgan dedik. Telefon raqamimiz esa 94 kodi bilan 188-44-44. Mana shu telefon raqamiga telefon qilib, avtomobil ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Eng muhimi bitta lak bo'lishini ham unutmang. Demak do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Nexia 1 avtomobili. Bu ishqozlar uchun maxsus bo'ladi. 2004-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 5200 dollardan kelishtirib beraveramiz deydi. Avtomobilning sastanalari chotki holatda hamda yumshoq balonlari mana avtomashinaga o'rnatilgan. Endi ko'p maqtanish kerak yo'q, video rolikni oxirigacha ko'rsangiz o'zingiz tushunib olasiz. Yurgan kilometr 180 ming kilometr yurgan, bo'ladigan narxi ana shu 5200. Tablo o'tkirilgan hamda chiroyli chexollarni qadalgan ichki salonlar. Tablosi ko'rsangiz mumkin, juda ham chiroyli ko'rinishda va kim agarda kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, egalari bilan yana 5200 dollardan kelishingiz mumkin bo'ladi. Telefon raqamimiz esa ekranda chiqadi, 99 kodi bilan 813-70-28. Mana shu telefon raqamlarga telefon qilib, narxni o'zidan kelishingiz mumkin. Albatta, kanalda yangi bo'lgan obunachilarimizga obuna bo'lishingizni tavsiya etamiz. Demak do'stlar, navbatdagi avtomashina ham Nexia 1 avtomobilini stanlov rangdagisidan ko'rsatamiz. Avtomashina 2008-yilda ishlab chiqarilgan, narxi 4.5 ming dollardan kelishtirib berishaveradi. Yurgan kilometrlari esa 450 ming kilometrni yugurib yurib qo'ygan joylar. Avtomobilning orqa joylarida mana bagaj qismlarida e'tibor bersangiz, yengil-yengil petnolari bor, lekin ajoyib kraska bo'lmagan. Xo'p, narxini 4.5 mingdan kelishtirib beraveramiz deydi. Sastanalari yaxshi holatda. Avtomashina Namangan shahrida joylashgan. Namanganlik hamda qiziqqan yurtdoshlarimiz, Andijonlik, Farg'onalik, Voqallik, Toshkentlik obunachilarimizga mana shu avtomobilni tavsiya qilaman. Narxlari kelishilgan holatda. Telefon raqamimiz esa 94 kodi bilan 155-56-68. Avtomobil variantga berilmaydi. Realni oladigan insonlarga, lekin chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Telefon qilaveramiz. Nexia 1 ishqozlari uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Bunisini ham sastanalari chotki holatda.
Qurishda uzr so'raymiz. Egalar rasmiy bo'lishi sal chachib qo'yibdi. Avtomashinani motorlarga keladigan bo'lsak, hech qanday rasod qilmaydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bez konditsioner, sonus tramblyor, akkumulyatorlar yaxshi. Qolaversa, bu panoramalar ham hammasi joyida. Avtomobil ishlab chiqarilgan yilini aytdik, 2006-yilda 247 ming yurgan. Narxi 4600 dollardan kelishtirib berilaveradi. Albatta kimgadir qiziq bo'lsa, telefon raqamimiz ham ekranda chiqadi. Egalariga telefon qilib kelishingiz mumkin. Telefon raqam 90-292-1206. Mana shu raqam ishlaydi, xotirjam telefon qilaverasizlar kechadi. Albatta bu ko'rsatilayotgan narx-navolar barchasi dagavor asosida kelishilaveradi.